Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, Vodiy Info kanali kuzatib boruvchilari. Bugun 3 dekabr, 2 dekabr Andijon viloyati Charxon Xoldanbek Cho'ja bozoridan video tayyorladi. Qisqacha ko'rib baho berasizlar. Hoji tog'a, bu nechi pulga berasiz buni? 800 000 deb. Qaysi oy, aprelmi? May. Yo'q, may. May, 7-mayda. 100 000 beraveraymi? Pul berishdimi? 100 000, 200 000, 300 000. 350. 350 ming berishibdi. 320 000 beraymi? 350 000 beraymi? Oh, xo'roza ketyapti. Bo'lmaymi? 350 ming beryapti. 150 000 beraymi? 150. Narxi nechi pul buni? 1 million deyapti. Pul berishganini bilmaysizmi? Xabaringiz yo'qmi? Bila. Makonichi? Makon. Makon nechi pul? Qaysi? Makon aka 500 000. Bunga nechi pul berishdi aka? 650 000. Qaysi oy? Mayda chiqqan. 4 kilo 800. Nomeri yo'qmi? Katta mana shu yerdan bittasidan olibmiz, nomerida pauza bosilib qolibdi-da. Bular qanaqa zot aka? Qanaqa? Gamur. Gamur. Qaysi oy yosh shekilli ya bular aka? Mayda oxir aka. Mayda oxir. Puli nechi pul? 1 milliondan. Nomeri bormi, nomer? Ayting nomerni. 93lik. Faqat uy 074 074 85 85. 85 85. O'zingiz nomeringiz? Ha, o'zimizning. Kechasi pa mana xo'rozni birov nomerini berib yuboribdi-da. Bola cho'ja aka bular. Adres qayer? Namangan. Namangandan ekan aka. Bo'lash ekan. Bo'ldi aka, rahmat. Bular kimdan aka? Narxlarini nima qilarmikin deyman. 2 million. Pul berishdimi tog'a? Aka savdo qilyapti-yu. 2 milliondan aka. Nomerini olamiz akani ham. Aka mo'laga pul berishmadimi? 1 milliondan. Sizda seropa 10 ichida ham bo'lakchalar chiqyapti-yu. Qo'lidan ham turibdi. Aka savdo qilyapti-yu, nomerini olib qolamiz. Aka bittani 100 dollarga sotdi shu. 70 97 lik. 100 dollar bo'ldi barakasi. Shaka oldi. Aka sarabi rahmat deb qo'ying. Mana Telegramim bor. Bo'l, bo'l aka. Xo'rozaga. Yo'q, bemalol aka. Kim ko'p pul bersa shunikida. Kim nomerni aytib keting, sizni zo'rlar chiqyapti. Telegramdan tashlab berasiz, anaqalarni. Baraka toping, yaqa beraverdim men. Telegram tashlab berasiz anaqalarni. Zo'rlari bo'ladi sizda. Aka, men Moskvaga chiqsam bo'ladi. Ha, Moskvaga ketar ekan aka, bo'ldi, bo'ldi. Ha, shu 3 haftadan beri ko'ryapman, zo'rlarni olib chiqyapsizlar. Shamu ham bor, bu ham toza. Aka Moskvaga ketyapman deyapti. Bu nechi pulga boryapti pullar aka bularni? 100 dollardan bermayotgan aka. Akadan nomer so'rasak, Moskvaga chiqib ketaman 10-kuni deyapti. Ko'paytirib. Bu tulay ekan shekilli, ya aka? Yoshga to'la. Puli nechi pul bu? 2 million. Qanaqa bular nimasi zoti? Nechi pul berish aka? 950 ming. Makongachi? Pastdan shug'ullanasizmi yo siz ham mana shu nimami? Nomer qo'yib ketaylik, pastdan shug'ullansangiz aka. 94lik. 94lik, ha? 493. 493 74 76. 74 76. O'zingizni nomeringiz aka ish qilib. Ishla. Yaxshi chiqadi. Setkadan mana yaxshi chiqadi. Setka chicha nima bo'lyapti-da? Aprel 28-da chiqqan. Aprel 28-aprel. Zot kariz. Karz, ha? Pullari qanaqa endi aka bular? Pullar 800 ming ekan. 800 ming kam. Pul berishdimi? Pul berish 400 ming ekan. 400 mingdan beri. Serobda tagi? Bor, serov. Nomerni ayting, bo'lmasam siz ham aka. Faqat o'zingiznikini ayting faqat ammo. 95lik. 95lik, ha? 808 808 53 88. 53 88. 53 88. 53 88. Bo'ldi aka. Adres qayerdansiz? Chinoboddan. Chinobod. Aka, sizniki qayerdan edi? Sizga ham Chinobod. Chinobod. Bo'ldi. Chinobodda serob shekilli, ya? Chinobod tiqilyapti. So'rab olmasangiz, bir xil yuz xafa ham bo'lyapti-da. Bu sotiladimi aka? O'zingizga oldingizmi? Necha pulga oldingiz? 900 mingga olibmiz. Gabariti bor ekan. Shig'li. 5 kiloga yaqin ekan kilosi. 900 ming bo'libdi. Ko'payib bo'ladi. Egasini odamlar nomasi bo'ldi. Ya, faqat mana shu nima chiqadi? Bu tulay shekilli aka. Kuzgi. Yoshiga to'libdi-da. Necha pul beryapsiz aka puli? Bunaqa internetga qo'yaman-da, manaqa deb turib bo'lgan narxini aytib qo'yavering, pul berganini, mancha berdi deb. O'zinglar necha pul deyapsiz? 800 ming yo 1 millionmi? Anvar qaysi oy bu? May. May. Zotini aralash. Gamoy. Gamoy, hozir ham o'yta gamoy ekan. Ikkita chiqqan ekan akani oldin. Puli nechi puli buni? 1 million deyapti, endi kelishamiz. Pul berishmadimi? Kelishyapti. Nechi pul? 400. Ana qo'yib ketsak olma. Yuboramiz nomer. Ayting. Nomerni ayting. Bu o'zingizda qolyapti, yozib qo'yasiz tagiga. Bo'ldi, yozib qo'yib ketamiz. Aha, 408 408 50 90. 50 90. O'zi turaversan. Ammo men o'zi turmaganman, urishadi. Bo'lash ekan, короче. Men o'zi turmaganman. Tulaydi, rahmat. Necha pulga olsiz ulaydi? 350 ga oldi. Vesi ham bor ekan, 4 kilo tepasida. O, bozorga o'ta serob chiqqan. Tulay degan ha aka? Necha pul deyapsiz? 300 ming. Necha pul berishdi? 150 ming beryapti. 150. Qaysi oy bular? Qaysi oy? Mart oyida chiqdi, mart oyida. Puli necha puldan bularda aka? 2 million deyapmiz aka. Pul berishdimi? Yo'q, endi olib ketdi. 2 million kam bor ekan. Boyagina berdi-ku. Bu nimasi qanaqa buni zotlari buni? Vesi ham baland shekilli ya. Gabarit. Ha, gabarit katta-yu. Mana orozda ham oldim bor. 5 kilo. 5 kilolik. Pulini necha pul deyapsiz aka buni? 3 million deyapmiz. Pul berishda 100 dollar berishdi. 100 dollarga bermayapti. Bir nomer berib ketanmaysizmi aka mana shu xo'rozga? Beringchi aka, aytingchi. 97lik. 97lik, ha? 084 84 11. 84 11. O'zingiz ishlaydigan nomeringiz aka ish qilib. Bo'ldi. Ammo xo'roz katta bo'lacha narsa ekan. Bozorda ham bitta bo'lib turibdi. Telefonda qanaqa ko'rinyapti, bilmadim. Katta xo'roz. Katta Bo'yi xo'roz. 90 santimetr. 90 ekan bo'yni baland. Baland. Serob aka, sizda yana bulardan? Akada Serob ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Bu ham zoti qanaqa buni, tog'a? Bu bir tilla? Bir tilla. 10 yosh ekan, ha, 17 ga. Ana shuni kattasi ekan. Endi ko'rgan ko'zi, mana shu ko'zi ko'r. Ha, bitta ko'zi ko'r ekan. Bolaga bo'laveradida bu. 2,5 million deyapmiz. 2,5 million. Ketdi soq ekan hozir. Nechi pul berishdi? Yana 150. 800 ming. Mo'ngami? Bu qanaqa, nemismi bu? Nima bu? Koreys. Bunga 800 berdimi? Bermadingiz. Hozir ketdi. Ha, o'yinda ko'rgan. Bu bolaga bo'laveradi. O'ynaveradi. O'ynaveradi ekan ham. Nomeri yo'qmi? Serobni tog'a? Serob bo'lsa nomer tashlaylik. Bolalari bor. Bolalari bor ekan shu xo'rozni. Qiziqqanlar bo'lsa. Ayting nomerni. 90lik 90lik 408 408 0041. 0041. O'zingiz ishlaydigan nomeringiz, tog'a? Ishlatadigan. Bolalari bor. Bolalaridan bor ekan, qiziqqanlar bo'lsa. Bu ham katta xo'roz ekan. Telegram, WhatsApp bor a, tog'a? Qayerdan siz? Oltiariq, Farg'ona Oltiariq. Biz. Bular qaysi oy? May 11. 11 may. Pullari nechi puldan deyapsiz? 1 milliondan. 1 milliondan. Pul berishdimi? Erishadi, har xil ekan. Unaqa jayapish so'rab yuborgan yo'q, deng. Bu qaysi oy, aka? Bunisi Tula ekan bu. Tula kuz ekan a? Besi bor ekan mana buni. Voy, nima bo'lyapti? Ha? Yo'qda. Bu nechi pulga boryapti, aka? Bo'pti, men boraman. Bu nechi pul beryapti bu tulaga? Bunga aka 700 ming beryapti. O'zi nechi, 1 million deyapsizmi, aka buni? 700 ming deyapti. Bungachi, ko'chaga? 100 ming qilyapti. 300 ming. Serob bo'lsa nomer qo'yib ketaylik. Yo'q, aka sen. Kam a? Ja qizda cho'chaga kelishaveradi. Bo'ldi, aka. Bular qaysi oy, tog'a bu? May. May. Makyona aprel. Xo'roz, katta xo'roz ekan. Puli nechi pul deyapsiz? 800. Oldiga o'tib olaydi hozir. Nechi pul berdi xo'rozga? O'yini bo'ladimi mana shunaqa? Bir tillaymi? Bir tulay. Nechi pul puli? 1 million. 1 million. Anaqa finti bor ekan bu xo'roz. Nechi pul berishyapti? Talab qilishgani yo'q. Desam bor ekanda, bir 5 kilo tepasi bordir. 6 kilo. 6 kilo ekan, katta. Gabarit katta xo'roz ekan. 5,5 kilo deb shu 2 marta yutgan. 2 marta yutgan ekan. Bola molasidan yo'qmi? Bola molasi yo'q. Yo'q, bola. Bu xo'rozni oyog'i uyushib qo'yganmi, nima bo'lgan? Men hayronman, anaqa fint qilyapti, mana makonga unga tushib beryapti. Shunga aytaman-da. Nomer qo'yib yuboramizmi? Boramiz yomon deysiz. Unga tushadigan hatto 50lik. 50lik. 737 737 90 09. 90 09. O'zingizni nomeringizni beringmi? Bu o'yinga tushishi ajoyib ekanda buni, ha? Yana bitta o'yinga borganda rekka chiqarib yuborardik. Bu qaysi oy aka? Aprel. Aprel. Puli nechi pul deyapsiz aka? 1,5 million. 1,5 million. Pul berishdimi? 850 ming berishdi. O'tgan hafta u nariyada turib nomeringizni berib ketadingizmi? Bir nomerni berganda anaqa pauza bosilib qolgan ekanda, aytib ketingda nomeringizni. 77 197 40 43. 77lik 197 197 40 43. 40 43. Sizda serob bo'ladi aka? Shu o'tgan haftada ham Bo'lmasa boshqachalarni ham qilib beramiz. Telegram, WhatsApplar bor. Bor, hamma. O'lash ekan bu. Nechi pul deyapsan xo'rozni? To'lay ekan a? Puli nechi pul tog'a to'laydi? 600 ming. Makoni-chi? 300 ming. Pul berishmadimi? Sovg'a salomni olib menga katta bering. Qaysi oy amaki bular? Mart. Bo'ylari baland ekan, gabariti bor ekan. Puli nechi pul? 1 million. Pul berishdimi? Har bir berishdi. Balanti. 600 ming, 700 ming. Jupiga. Donasini 600-700 ming. Hali nimasiga nomerini berib ketanmaysizmi ishqiboziga? Urushmay turishsin ichi. Ana shu bolani ekan. Ishqiboziga nomeringizni berib ketanmaysizmi bir telefon qilib? Ayting. 50 757 22 20. 50 700 57 57 22 20. 22 20. Telefon qilaverasizlar. Faqat realniy oluvchilar. Fevral dedingizmi aka? Fevral dedingizmi? Fevral 20-si. Fevral 20-si. Hali yoshiga to'lmadi. Puli nechi pul dedingiz aka? 250 dollar. 250 dollar. Nechi pul bermaysiz? 1 millionga? Serobmi aka yo? Nomer berib keting unda. Yo'q, hali baqilmagan bu. Qon. Tortmaganmisiz buni? Yo'q. 5 kilo bormi? 5 kilo 200. Nomer berib keting. 88 lik. 88 lik. 426 25 26. 5 kilo bor aka. 5 kilo 200. Akada serob ekan. Bozor katta, bu yoqda ham, bu yoqda ham, bu yerlarda ham уже bo'lyapti azatda. Urishtirib oyog'ini ko'rib olishyapti. Somsalar bor aka. Urushganini qo'yolmaymiz, YouTube taqiqlagan. Shunga qisqacha davom etaveramiz. Bu qaysi oy aka? Yoshiga yetyapti. Yoshiga yetyapti. Yetyapti. Nechi pul deyapsiz buni? 100 dollar. Pul berishdimi? Makyonchi aka? Yana 800 ming, 500 ming. 500 ming. Bu ham sizdan? Ha, mayis. Bu nechi pul aka bu? 2 million. 2 million. Bunga pul bermadimi? 1 million. 1 million. 2 million. U fevrali ham bor. Aka serob bo'lsa anaqa uni ham olaman hozir. Bir nomer qo'yib o'tib ketaylik. 94 lik, ha? 384 384 67 17. 67 17. O'zingizni nomeringizni ishlatayotgan. Bu ham sizdan aka? Ha, 1 millionga sotilibdi bu. Fevral ekan. Qo'shsa beraverasiz. Ammo gabariti bor ekan mana. Zot qanaqa buni aka? Vyetnamga turk chachishgan ekan. 1 millionga baraka bo'libdi. Sherigini 100 dollarga bermayapman deyapti-yu, bu sal dadirroq deyapti. Qaysi oy tog'a bular? Mayda chiqqan. Ha, kechkiroq olganda. Kechki katta edi. Gabariti bor ekanda. Zot qanaqa bular, tog'a bu? Sharis bilan chatishganmi? Qonni tozalab şey, o'yinchi. Yuruvdor xo'roz. Yuruvdor. Bu pul berishdimi amaki? Nechi pul? 400 dan beri. 400 dan beraman. Bo'ylari baland ekan. Bitta baqib qo'ysa chiroyli bo'lib qolar ekan, a? Tuxum ko'rmagan bular. Bo'ylari baland. Ana o'tilar jaypal qilyapti. Sen Bu bilanmi? Cho'ja Mana. Bugun kechga olsa qo'yiladi. Shunaqa gaplar. Ko'rgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar endi. Ko'pchilik unamayapti ham, videoga olaylik desa uyatyaptimi bilmayman. Bu aka ham unamadi mana bu. Turgan aka. Xullas shunaqa. Serob. Katta o'yinlar davra-davra qilib o'yinlar ham qilishyapti. Endi o'yinni qo'yib bo'lmaydi YouTube'ga. Kuzatib borishaversin hammasam. Qaysi narsani chiqadi? Podpiska bosib qo'yishsinmi like bilan? Aytmayapsiz boshdan deb. Tog'anikini ham syomka qildik. Kanal Vodiy Info. Narxini aytasiz. Dadangizni ham videoga olib qo'ydik-ku. Mana ham bo'lash ekan, buni ham hozir olamiz. Oyog'iga nima qadab qo'yibdi-yu. Ya davom ettiramiz ekan dальше. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'sh tog'a, bu qaysi oy? Bu 14 15 oylik bo'ldi mana shu. 15 oylik. Bir tulaydan o'tibdi-a? Ha, 15 oylik. 15 oylik. Puli nima deyapti Hoji tog'a buni? 100 dollar qilishni bermadi. 100 dollar bermadi. Zot qanaqa buni? Zoti nimaga qarsiga qo'shilganini, qarzda Turkka. Qarzga. Gabarit katta ekan-a buni? Katta katta 5 kilo 400 mana shu. 5 kilo 400 ekan. Uyda 2 millionga bermadim buni. Aha. Chiqdi, xo'roz o'yinda 100 dollarga bermadingiz bu yerda. Bermadim. 100 dollarga bermadi. Serob Hoji tog'a sizda? Sizda serobmi? Serob. Mana mana ham ko'z oling. Mana. Bu 4 million dedim, 2 millionga bermadim hozir mana shuni. Qoqilgan bu yer. Kaltaklar nihoyatda qattiq yomon. 13 oylik bo'ldi, 13 oylik mana shu. 13 oylik. 2 millionga bermadi Hoji tog'a. 2 million bermadim. Hoji tog'a bir nomer qo'yib ketaylikmi? Mayli qo'ying, qo'ying. Ayting nomerni. Nomerni ayting. Men ham o'sha men nomerni men o'sha bilmayman nomerni. Hozir nomerni chiqaramiz. Hoji tog'ani hozir nomerni olamiz uchun. Nomeri necha ekan? 99lik ekan. 046 16 63. Hoji tog'aniki. Qiziqarli aloqaga chiqaveradi. Bu 2 millionga uyda bermagansiz tog'a buni? Bermaganman, o'shalarga bermaganman shuni. O'shli Qirg'izistonliklarga bermagan ekan. Bu yerda hozir 100 dollar qilishyapti. Achchig'i chiqib qolib Tojikistonga oynagan olib o'tib ketaman deyapti tog'a. 4 million deyapman, 2 millionga beraman. Kim xaridor bo'lsa, nomerga telefon qilsin. Javob. Mabodo barobar yuksak bo'lsa qaytarib beraman pulni. Javob mana shu. Ana. Bo'ldi Hoji tog'a. Javob mana shu. Bozoringizni bersin Hoji tog'a. Qaysi oy bular? Manasi tulay ekan-a? Mo'jiza ekan-a? Mayski. Puli nechi puldan dedingiz? 450 dan kami bor. 450 dan kami bor. Serobmi yo mashina xolosmi? Biz mana shu do'kon bo'lib tirikchilik qilamiz aka. Nomerini tashlab berib nima qilmaysizmi? 88 88 lik, ha? 991 991 0916. 0916. Manzil Xo'jaobodda. Xo'jaobodda. Liboy anaqa Telegram, WhatsApp bor, ha? Bor aka, Telegram ham bor, WhatsApp ham bor. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveradi, tashlab beraverasiz, ha? Akada serob bo'lar ekan, bular aloqaga sekin chiqaverasizlar. Pul berishdimi bularga? 250 dan 500 ming berishyapti. Bo'ldi aka. Bozoringizni bersin.